31 dekabrgacha obunachilarimiz uchun eng original gaz jihozlarini aksiyasini e'lon qilamiz. Narxini aytishdan oldin gaz jihozlari bilan tanishtiramiz. Miya blogimiz Polshada ishlab chiqarilgan Yevropa gaz brendiga tegishli Basico 24 ga 4 форсунка miz Real итальянский toza original форсунка si bo'ladi. Reduktorimiz Italiyada ishlab chiqarilgan eng original Nordic reduktor bo'ladi. Bundan ham arzonroq kerak desangiz, итальянский Nordic reduktorning o'rniga original турецкий Atikir reduktorni qo'yadigan bo'lsak, 300 ming so'm arzon bo'ladi. Shu komplektlarimiz bilan 47 talik propan balon bilan 2 million 900 ming so'mga o'rnatib beramiz. Boyagi aytganimizdek, reduktori турецкий bo'lsa, 2 million 600 ming so'mga o'rnatib beramiz. Bu narxlardan foydalanish uchun bizga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak. Sizga qaysi mashinani narxi qiziq? Kommentariyaga mashinangizni rusumini yozib qoldiring. Men eng arzon narxini yozib qoldiraman. Qo'shimcha ma'lumot yoki narx-navo haqida bilmoqchi bo'lsangiz, pastdagi nomerlarga bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi.